Pista yog'ida rostdan ham benzin bormi? Bugun shu savolga aniqlik kiritamiz. Ushbu pista yog'ini 1 litri 200 ming so'm turadi. Sababi 1 litr pista yog'i uchun 5 kilo pistani pressda siqib yog'i chiqarilgan va raffinatsiya qilinmagan qo'lbola tabiiy pista yog' hisoblanadi. Ushbu pista yog'ining narxi 23 ming so'm. Sababi bu yog'ni ekstraksiya yo'li orqali ishlab chiqarilgan. Ya'ni benzindagi geksan moddasi bilan pistani qizdirish yo'li bilan parchalab, pistadan maksimal darajada yog' olinadi. Aslida ham bu to'g'ri, ammo ba'zi bir yog' ishlab chiqaruvchilar yog' hajmini ko'proq olish maqsadida geksan moddasini oxirigacha bug'lantiravermasdan ma'lum bir qismini qoldirishadi. Ana o'sha yog' tarkibida qolib ketgan geksan moddasi bizni salomatligimizga zarar beradi. Ammo shuncha yillardan beri aynan ushbu pista yog'ini iste'mol qilib vafot etgan birorta kishini hali eshitmadik. Faqatgina agarda ushbu yog'ni qayta qizdirib ishlatsangiz, u holatda ushbu yog' haqiqatdan ham zaharga aylanishi aniq. Ushbu tabiiy yog'ning narxi 200 ming so'm. Ushbu yog'ning narxi esa 23 ming so'm. Ammo bu yog'da birozgina xavf bor. Shu sababdan taom tayyorlashda toplyonka yog'lardan foydalanyapman. Ushbu toplyonka yog'i o'simlik yog'larini uzoq muddat davomida eritilib, zararli jihatlarini bug'lantirish yo'li bilan chiqarib yuborilgan. Shu sababdan ushbu toplyonka yog'i pista yog'iga nisbatan 1 qimmat, ammo tabiiy pista yog'iga nisbatan 4 barobar arzondir. Va toplyonka yog'i quyultirilgan yog' bo'lgani uchun pista yog'idan ancha shirali bo'lib, taomlarga o'zgacha shira va maza beradi. Sizga yana qaysi mahsulotlarning tarkibi qiziq? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring.